O'zbekistonda bo'layotgan eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting. Mirziyoyev bugun Minskga boradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni hamda videolarimiz ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Aleksandr Lukashenkoning taklifiga binoan 26-27 iyun kunlari amaliy tashrif bilan Minsk shahriga boradi. Bu haqda Prezident matbuot xizmati xabar berdi. Shavkat Mirziyoyev Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining navbatdagi yig'ilishida kuzatuvchi davlat rahbari maqomida ishtirok etadi. Samin kun tartibidan tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni yanada kengaytirish masalalarini o'rin olgan. Amaliy hamkorlikning ustuvor yo'nalishlarini ko'rib chiqiladi, deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.